Amerikalik millioner, sportchi hamda ijtimoiy faoliyati kechki gazetalarning mashhurlar ruknida doimiy o'rin egallaydigan Don Miklim bir oy davomida Italiyadagi saroyida bo'lishi uchun jo'nab ketishi kerak edi. U yerda dunyoga mashhur insonlar u bilan uchrashib, suhbatini olishga mushtoq edi. Taassufki, samolyotga chiqishga bir baxya qolganida uning rejalarini ostdan ustun qilib, safarini dahshatli tushga aylantirib yuboradigan hodisa yuz beradi. Aytishlaricha, Don Miklimning urushdagi quroldoshi Jon Tregart vatan xoyini, ammo u dom daraksiz g'oyib bo'lgan. Qiziq, Jon Tregartdek millat uchun qon kechib, dushmanni yer tishlatgan qahramon xoin bo'lishi mumkinmi? Ha, bu jumboqli savol. Shu boisdan Miklim dabdabali ziyofatlarni emas, sarguzashtlarga boy mashaqqatli hayotni tanladi. U bu jumboqning tagiga yetarmikin? Sog'-salomat mamlakatga qayta oladimi? Mazkur savollarning javobini kitobning audio shaklini tinglash davomida bilib olishingiz mumkin. Ijodiy guruhimiz a'zolari tomonidan taqdim etilayotgan James Hetley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asarining audio shaklini tinglash davomida siz qahramon bilan sarguzashtlarga boy mashaqqatli hayotga otlanasiz. Dushmanlarga qarshi kurashda uni qalban qo'llab-quvvatlaysiz. Xatarli onlarda qayg'urasiz. Kulgili sahnalarda esa ko'ngil yozasiz. Demak, bizni kuzatib boring. James Hetley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asari. U muvozanatni saqlash uchun oldinga tisarildi. Qora shlyapali uning jag'iga yana bir zarba tushirdi. Bu punch atigi 3 dyumlik masofadan yo'naltirilgan bo'lsa-da, uning ta'siri dahshatli bo'ldi. Donning ko'zlaridan o't chiqib ketdi va u Gallining tosh yotqizilgan yo'l qoplamalariga yuztuban yiqildi. Ayol kishining tashvishli ovozi eshitildi. U o'lib qolmadimikan ishqilib? Don unga nozik qo'llar teginayotganini sezdi va bosh chayqashga harakat qildi. Yo'q, shunchaki hushidan ketgan, dedi erkak kishining ovozi. Don ko'zlarini ochdi va tepasida egilib turgan tadbir libosidagi kishini ko'rdi. Qimirlamay turing, dedi haligi kishi. Suyaklaringiz singan bo'lishi mumkin. Men yaxshiman, dedi Don va og'riyotgan jag'ini ishqalagancha o'tirib oldi. So'ng jag'ining biroz shishganini sezib jilmayib qo'ydi. Har holda yaxshiman shekilli. Uni qornidagi bema'ni og'riq bezovtaqlar, shu bilan birga u bunaqangi shafqatsiz zarbalarga dosh bera olgan qattiq va yaxshi rivojlangan muskullariga rahmat aytardi. Qo'lingizni bera olasizmi? U o'rnidan turgach, bir muddat oqshom libosidagi haligi kishiga suyanib qoldi. U quvvat ketayotganini sezgach, zo'r berib harakatlangancha qadam tashlay boshladi. Hammasi joyida, dedi u Gallini ko'zdan kechirarkan. Oqshom libosidagi erkak va uning yonidagi oq ko'ylak kiygan qizning sharpasini inobatga olmaganda, Galli xuvullab turardi. Biror kishini ko'rmadingizmi? So'radi Don. Yo'q, biz yo'ldan adashib, Rialtoga yetib borishga umid qilgancha shu tarafdan yurgandik, dedi haligi kishi. Ahvolingiz yaxshiligiga aminmisiz? Ha, rahmat, dedi Don. U cho'ntaklariga qo'l soldi, hamyoni yo'qolibdi. Uni sovuq va shiddatli g'azab chulg'ab oldi. Lekin buni ko'rsatmaslikka urindi. Luiza Piatiga nima bo'ldi ekan? Qochib ketibdimi? Shunaqa ham ahmoq bo'ladimi? U albatta bu savolni o'ziga bergandi. Qaysi ahmoq eskidan qolgan olov topiladimi, hiylasiga aldanadi. Tunab ketishibdimi? So'radi erkak. Shunaqa shekilli. Don endi ko'proq e'tiborini gapirayotgan odamga qaratdi. Ingliz tilini ravon bilishiga qaramasdan, ayrim harflari boshqacha aksentda jaranglayapti. Don uni xirashirada aniq ko'rolmayotgan bo'lsa-da, bu odamning novcha, biroz shiniqqan va yosh ko'rinish belgilarini tahlil qila oldi. La'nat italyanlar, dedi bu odam g'azab bilan. Qani yuring ketdik. Ishonchim komilki, ichimlikka yo'q demaysiz. Biz Gritida turibmiz. Bu esa opam Maria. Men Karl Natskaman. Agar mehmonxonamizga yo'lni ko'rsatib yuborsangiz, ajoyib brendi bilan mehmon qilardim. O, Karl, o'zini juda yomon his qilayotgan bo'lsa kerak, dedi qiz xavotirlanib.
Avval biroz tin olgani yaxshiroq emasmi? Hammasi joyida, dedi Don. Qiz tomonga biroz egilib ta'zim qilgandik. Mendan xavotir olmang, sizlarga mehmonxonani ko'rsatib yuboraman. Lekin ichimlik bobida meni ma'zur tutishingizni iltimos qilardim. Men hozir tartibsiz holatdaman va o'z uyimga qaytganim yaxshiroq. Men Don Miklemman. O'ylashimcha sizni tanidim, dedi qiz. Shu atroflarda saroyingiz bor, shunday emasmi? Don jilmayish ko'rindi. Anchayin ulug'vor eshitilib ketdi, dedi Don. Ichida esa bu ikkalasidan tezroq qutulishni istardi. Hozir uning miyasida faqatgina Lucia Piatti aylanardi. Unga nima bo'ldi ekan? Sizlarga yo'lni ko'rsatib yuboraman, dedi ularga. U ikkali bo'ylab yo'l boshladi va bir muddat o'tib, ularni yorug' savdo kvartiriga olib keldi. Bu yog'iga adashmasanglar kerak, dedi u. To'g'ri yo'l sizlarni San Maroga olib boradi. Endilikda Don bu ikkalasini ravshan ko'ra olish imkoniyatiga ega bo'ldi va ularga e'tibor berdi. Go'zal juftlik. Karl Natska kuchli, do'stona ochiq chehrali, yaxshigina qoraygan bo'lib, quyosh uning jigarrang sochlarini oqartirgandek edi. Donga uning ko'rinishi yoqdi. 24-25 yoshdan katta emas deb taxmin qildi u. Uning opasi Maria ukasidan 1 yosh yoki ehtimol undan ko'proq katta. U uzun bo'yli va yoqimtoy, lablari qat'iyatli, ko'zlari katta, chaqnab turadigan. Qalin qora sochlari yelkasiga tushib turar hamda oppoq oqshom libosining yaltiroq toshchalari nur sochardi. Don o'z vaqtida juda ko'plab go'zal ayollarni uchratgan, lekin Maria Natska go'zallikdan-da ko'proqiga ega edi. U istarasiz sig' kishini rom qilar darajada maftunkor ko'rinardi. Biz bilan qolish borasidagi fikringizdan qaytmadingizmi? So'radi Natska. Yo'q, rahmat. Uyga bora qolay. Ko'rsatgan yordamingiz uchun tashakkur, dedi Don. Balki sizga yana yordamimiz tegar, dedi Maria qo'lini cho'zgancha. Ezmarikni yoqtirmayman, lekin aytishim kerakki, sizga nima bo'lganini bilishni xohlardim. Hozir sizning vaqtingizni ola olmaymiz, lekin qachondir so'zlab berarsiz. Aytib beraman, dedi Don qo'llarini silkitib. U Mariyaga qarab jilmaydi. Hozircha meni ma'zur tutgaysiz. Siz kuchli va intizomli bo'lishingiz kerak, janob Miklem, dedi u va Don qizning hech qanday aksentsiz gapirayotganini payqadi. Jarohatlaringiz jiddiy, Don afsus bilan jilmayib qo'ydi. Men o'zimni g'alati his qilyapman. Uyga borgan zahotim yig'lab yuborsam kerak. Xayrli tun, dedi Don. Don ularni qoldirib, piyoza bo'ylab Palazzo della Toletta tomon yo'l oldi. U darhol xonasiga kirib, ifloslangan liboslarini yechdi va to'q ko'k chit shim, shunga mos ko'ylak va qora zamokli vitrovka kiydi. Tuflisini yengil, kauchuk taglikli sport oyoq kiyimiga almashtirdi. U tortmadan kichkina fonar va o'g'rilik anjomlar solingan charm hamyonni oldi. U bu ikkalasini orqa cho'ntagiga joyladi. Keyin qog'ozlar saqlanadigan jomadondan bir o'ram italyan valyutasini olib, yomg'ir poshining cho'ntaklaridan biriga soldi. U ust-boshini almashtirarkan, past bo'yli semiz kishining Tregerning g'oyib bo'lishida qandaydir aloqasi borligi yoki shunchaki osongina pul topish imkoniyatidan foydalanib qolgan cho'ntak o'g'riligi haqida bir to'xtamga kelishga urinardi. Don Luisa Piatti'ning gaplarini esladi. U jiddiy xavf ostida, uni qidirishmoqda. Nihoyatda ehtiyot bo'lishingiz lozim. Shu gaplar uning miyasida aylanardi. To'lachi keltagina odam ovchilaridan birimikan? Don bo'lgan voqeadan to'g'ri xulosa chiqarishi lozimligini tushundi. Bundan buyon u doimo qo'rqichi bilan yuradi. Keyingi safar ular uni osonlikcha yenga olishmaydi. Mandela Kalesi 39. Tregert yashiringan joy o'shami? Qayerda joylashgan u? Ustig'ustak Venetsiya zimiston yaxshi yoritilmagan yuzlab ko'chalariga to'la aruyasi bo'lsa. Uni eshkakchi Giuseppe bilsa kerak. Giuseppeni birga olib yurish uchun yaxshi g'oya bu. Don eshik tomon yurdi, so'ng to'xtab oldi. Xona chiroqlarini o'chirib, deraza tomon yo'l oldi va pardani ochdi. Qirg'oqqa tomon tikildi. Soat chorakdan bir bo'lishiga qaramasdan, ko'plab sayyohlar barchaning diqqat markazida bo'lgan San Maro tomon qirg'oq bo'ylab sekingina oqib kelishardi. Don ularni bir muddat kuzatib turgach, yuzida kichik tabassum chaqnadi. Oq shlyapali kishi esa balyustradalarga suyangancha San Maro kanaliga orqa o'girib, gavjum olomonni kuzatayotgandek o'zini xotirjam tutardi. James Hedley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asari. 4-bo'lim.
Mandela ko'chasi 39. Palya ko'prigi bo'ylab tezkor qadamlar bilan yurib borar ekan, oq shlyapali kishining o'zi suyanib turgan balyustradasidan uzilib, uning ortidan yurishni boshlagan Donning nazariga tushmadi. Don atrofni ko'zdan kechirmagani bois, ortidan kuzatishayotganligi borasida hech qanday shubhaga bormadi ham. U gondola bekatiga yetguncha hech nimaga chalg'imadi. Bir guruh eshkakchilar uzun qora gondolalari bog'langan tor qirg'oqda turib, gap sotishar va kimdir ish taklif qilishini umid bilan kutishardi. Giuseppe Donning o'zi tomon kelayotganini ko'rib, ulardan ajralib chiqdi. "Men izlayapsizmi, senyor?" so'radi u. "Qayergadir borishimiz kerakmi?" "Gondolaga emas," dedi Don. "Men bilan yuring." U Giuseppeni gondola bekatining shundoqqina orqasidagi kichik kafe tomon yetakladi. Ikkalasi ichkariga kirib, kafening eng chekkasidagi donga eshik ko'rinib turadigan stolga borib o'tirishdi. U ikkita kapuchino buyurdi. Giuseppega sigaret taklif qildi. So'ng uning xursand va qiziquvchanligini ko'rib jilmayib qo'ydi. Giuseppe mashhur eshkakchi poygachi edi. So'nggi 3 yilda u har yil o'tkaziladigan sport qayiqlar poygasining barchasida raqiblarini dog'da qoldirib, birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Shunday bo'lsa-da u nimalarga qodirligi, eshkakchi sifatidagi xatti-harakatlari bilan ortiqcha maqtanishni xush ko'rmasdi. Uzun bo'yli, qora mag'iz va nihoyatda baquvvat, tik yuzli va qalin qora mo'ylovli Giuseppe qora ko'ylak va qora shimda hayratda qoldiradigan simo sifatida gavdalanardi. Donunga doimiy ish haqi ajratgan bo'lib, hamrohlari ishkam bo'lganda ham barqaror daromadga ega bo'lgani uchun unga hasad qilishardi. "Mandela ko'chasi qayerdaligini bilasizmi?" so'radi Don. Giuseppe hayratlangancha bosh irg'adi. "Albatta, senyor. San Polo maydoni yaqinida, Rialto ko'prigi ostidan o'tgan kanalning nariga tomonida. Boradigan joyimiz o'sha, lekin u yerga borishdan oldin bittasidan qutulishimiz kerak." Giuseppe'ning ko'zlari kattalashdi. "Uni o'ldirishni nazarda tutyapsizmi, senyor?" so'radi Giuseppe kuchli qiziqish bilan. "Yo'q, biz uni o'ldirmaymiz. Jinni bo'libsiz," dedi Don qisqa qilib. Giuseppe Venetsiyadagi eng tezkor qayiqchi bo'lsa-da, aqliy salohiyatiga kelganda hayratga soladigan hech nimasi yo'q edi. "Uning boshiga chertib qo'yamiz. U butun oqshom menga soya bo'ldi. Endi esa uning hafsalasini pir qilish vaqti yetdi." Giuseppe'ning ko'zi Donning iyagidagi jarohatga tushdi. "Janob, mushlashishga ham ulgurdilarmi deyman?" so'radi u. Giuseppe eshkak ishmagan paytlarida mushlashuv va ishqiy munosabatlar orqali vaqtichoqlik qilishni sevardi. "Unchalik jiddiy emas," dedi Don. Jag'iga ohista tegib qo'yarkan. "Shunchaki aytayotganlarimga yaxshilab e'tibor qarating." "Albatta, senyor," dedi Giuseppe jilmayib. "Qayerda u odam?" "Tashqarida meni kutib turgan bo'lsa kerak. U uzun bo'yli va ozg'in, oq shlyapa va oq kostyumda. Endi quloq soling. Bunday qilamiz. Siz shu yerda kutib turasiz. Men San Maria minorasi tomon yura boshlayman. Bir daqiqa o'tib, ortimdan ergashasiz. U meni kuzatib kelayotganini ko'rasiz. Uni ko'zdan qochirmasligingiz zarur. Tinchroq joyga yetganimizda, men hushtakchalaman va unga ikki tomondan tashlanamiz. Ammo ehtiyot bo'lish zarur. U xavfli." "Puf," dedi Giuseppe mazah qilib. "Men ham xavfliman. Menga o'sha odamni ko'rsating, senyor. Surobini to'g'rilab qo'yaman. Uni shunday urayki, bum, shu bilan tamom. Hushyor bo'ling, tag'in o'sizdan kuchliroq chiqib qolmasin," dedi Don. "Uning masalasini siz aytganday hal qilaman. Xavotirlanmang. Bu ancha yin maroqli bo'ladi. Aytgancha, bu ko'ngil ishiga aloqadormi? U odam Sinerinaning akasi yo otasidir-da?" "Unaqa masala emas," dedi Don qisqa qilib. U qahvasini tugatdi va o'rnidan turdi. "E'tiborli bo'ling. Hushtakchalmasimdan oldin hech qanday ortiqcha harakat qilmang." "Xo'p, senyor," javob qildi Giuseppe tarvoza qultig'idan tushgandek. Don qahvaning pulini to'lab kafedan chiqdi. Oq shlyapalining qorasi ko'rinmasdi, lekin Don amin ediki, u qayerdadir panalab harakatlarini kuzatib turibdi. U xira yoritilgan ko'cha bo'ylab yo'l oldi. Quloqlari unga ergashib kelayotgan qadam tovushlari haqida ogohlantirdi. Taxminan 50 metrcha yurgandan so'ng, u o'zidan kelayotgan ehtiyotkor oyoq tovushlarini aniqroq eshitib turardi. U orqasiga qaramasdan bir ko'chadan boshqasiga harakatlanishda davom etdi. Kunning ushbu vaqtida kimsasiz qoladigan mavzelardan biri, qo'llarini yonga cho'zganda devorlarga tegadigan darajadagi tor ko'chaga yetganda, Don qattiq hushtak chaldi va tezda orqasiga burildi.
Darhol o'zini ko'zdan nariga olishga uringan oqshli yapali kishi Donning orqaga qaytayotgan qadam tovushlarini eshitib, o'z navbatida orqasiga qayrilib, tezkorlik bilan chekinishga urindi. Orqadan ancha yaqinlashib qolgan, nimqorong'uda ko'zga tashlanmaydigan qora blyuska va qora shimdagi Giuseppe esa o'zini eshik peshtoqining panasiga oldi. Oqshli yapali uning yonidan o'tib ketayotganda, ulkan qo'llarini ishga solib raqibining bo'ynidan ushlagancha boshini devorga urdi. Buni umuman kutmagan oqshli yapalining tizzalari bukilib qoldi. Giuseppe esa uning bo'yni orqasidan tutgancha yuziga to'g'rilab, yon jag'iga og'ir musht tushirdi. Don oqshli yapalining tosh yo'lakda bir qop ko'mirdek ag'anab yotishini ko'rish uchun ayni vaqtida yetib keldi. Ajoyib ish joyi, dedi u va harakatsiz tanaga egildi. Ko'rdingizmi, senior aytganimday bo'ldi. Boom va u tugadi, dedi Giuseppe faxr bilan mushtiga puflab qo'ygancha. U endi ancha vaqt uxlaydi. Don tezkorlik bilan hushsiz odamning cho'ntaklarini tekshira boshladi. Kalta pichoq chiqdi, lekin uni qiziqtiradigan boshqa hech narsa topa olmadi. Bu nusxaning kimligini aniqlaydigan hech nima yo'q edi. U chaqmog'ini yoqib, olovni qora qirg'iyniki kabi yuzga tutdi. Uni ilgari hech ko'rganmisiz, Giuseppe? Dedi u. Yo'q, senior, u menga notanish. Don qaddini rostladi. Yaxshi, tezroq meni Mandela ko'chasiga olib boring, dedi u. Bir necha daqiqalik tezkor qadamlar ularning Rialto ko'prigiga olib keldi. Don shu yerda to'xtadi. U Luiza Piatining ehtiyotkorlik haqidagi ogohlantirishni esladi. Uni bu yerda faqatgina bitta odam kuzatmasa kerak har holda. Manzilga yetishdan oldin Don ularni hech kim kuzatmayotganligiga amin bo'lishi zarur edi. "Siz oldinda boring", dedi u. Asta-sekinlik bilan shunchaki sayrga chiqqandek shovqin chiqarib harakat qiling. To'g'ridan to'g'ri ko'chaga bormang. Bu yerda bizni boshqa hech kim kuzatmayotganiga ishonch hosil qilmoqchiman. Tushundingizmi? Giuseppe bosh irg'adi. Bu gondolada eshkak eshishdan ko'ra zavqliroq va qiziqarliroq edi. "Yolg'iz yursangiz muammo bo'lmaydimi, senior?" so'radi Giuseppe. Giuseppe Donning g'azabini qo'zitgan paytlari ko'p bo'lgan va ayni holat ham shulardan biri edi. "Boring", dedi u keskin ohangda. Giuseppe ildam qadam tashlagancha ko'prikdan o'tib, qorong'ulikka sho'ng'ib ketdi. Don panaroqda joyidan jilmay turdi. U Giuseppe ketgandan bir necha daqiqa o'tibgina uning izidan ergashdi. U Giuseppe'ning katta botinkalaridagi og'ir qadam tovushlarini eshitib turardi. Don Rialto ko'prigiga yetganda, ko'prik arklaridan birining ortiga berkindi. Qulog'ini ding qilib kutib turdi. Hech narsa sodir bo'lmadi. Hech kimning qorasi ko'rinmadi. U Giuseppe'ning endilikda kanalning narigi tomoniga o'tib, qirg'oq bo'ylab harakatlanayotganini ko'rdi. Don hamon quloq solgancha kutib turardi. U ohista qadam tovushlarini eshitdi. So'ng qora kiyimlari qorong'ida ko'zga tashlanmasligini hisobga olib, tanasi bilan ark devoriga yopishdi. U juda ehtiyotkorlik bilan ark devoriga qaradi. Avvaliga hech narsa ko'rinmadi. So'ngra ko'prikka yaqinlashib kelayotgan qora kiyimdagi pakana to'lacha kishining sharpasi ko'rindi. "Demak, u shunchaki o'tkinchi emas ekanda", o'yladi Don. "U oqshli yapali bilan birga ishlasa kerak. Bu odam ancha xavfli shekilli." Qora shlyapali ko'prik chetida turib, narigi tarafga nazar tashladi. U faqat bir kishining oyoq tovushlarini eshitganidan hayron bo'lyapti deb taxmin qildi Don. Tuzoq xavfini sezyapti shekilli. Aftidan u odam bir yerda tik turgancha atrofni kuzatib turishdan ma'no yo'qligini anglab, ehtiyotkorlik bilan ovoz chiqarmasdan oldinga harakatlana boshladi. U Don turgan arkning yonidan o'tib, ko'prikning o'rtasigacha yurishda davom etdi. Xavotir bilan orqasiga qaradi-da, keyin nariga qirg'oqni ko'zdan kechirish uchun arklarning biriga kirdi. Don berkinib turgan joyidan chiqib, ovoz chiqarmaslikka tirishgancha, qora shlyapali turgan arkka tomon yugurdi. Qora shlyapali esa Donga teskari tarzda ko'prikdan bo'ynini cho'zib, qirg'oqqa qarab turardi. Don sharpa kabi unga yaqinlashib, yelkasidan keskin zarba berdi. Bu baquvvat odamning asablari po'latdan shekilli, hatto chayqalmadi ham. U orqasiga o'girildi va musht tushirishga urindi, ammo Don ham bunga tayyor edi. Bekorga u 5 yildan beri dzyudo bo'yicha malla belbog' sohibi emasdi-da. U qora shlyapalining musht tushirishini oldindan kutgandek, o'zi tomon yaqinlashayotgan qo'llarini qayirib, yelkasi uzra qattiq tortdi. Qora shlyapali vahimali xirillagancha, Donning boshi uzra toshli yo'lakka gursillab tushdi. Uning past qadam to'siqqa urilgan boshi yorildi va hushini yo'qotdi. Don esa cho'ntaklarini tekshirish uchun u tomon egildi.
uning qappayib turgan orqa cho'ntagidan o'zining hamyonini topib, uni qaytib oldi. Oq shlyapaliniki kabi kichik pichoqchani aytmaganda, bu odamdan ham kerakli narsa topilmadi. Don uni ark soyasida qoldirgancha, chaqqonlik bilan ko'prikdan o'tib qirg'oqqa tushdi va Giuseppe kutib turgan ko'chaga qayrildi. "Endi soyalardan xolimiz," dedi Don. "Qayerda men so'ragan joy? Bu tarafda, senyor, ortimdan yuring." Giuseppe Donni ko'cha bo'ylab yetaklab borarkan, ikki kishi zo'r qizg'adigan tor ko'chaga qayrildi. Ko'chaning oxirida Rio, ya'ni tor daryo ustidan olib o'tadigan tepalikka o'xshash ko'prikdan o'tishgach, bir necha qadamlardan so'ng ikki tomonida ko'rimsiz, eskirgan, yoritilmagan uylar joylashgan ko'chaga yetib kelishdi. "Mana shu, senyor," dedi Giuseppe. Don fonarini chiqarib, zimiston uzra qarshisidagi eshikka tutdi. 39-chisi bu tomonda bo'lsa kerak, dedi u ovozini pasaytirib. Zulmat uzra yana oldinga yurdi. Bir necha metr narida to'xtab, yana fonar tutdi. "Mana shu," dedi u orqaga tisarilib. Uch qavatli ensiz, devorlarning usti ko'chgan, derazalari tambalangan uyga termilgancha yuzini burishtirdi. "Bu yerda hech kim yashamaydiganga o'xshaydi." "Bu uylar sinovga tushgan, senyor," tushuntirdi Giuseppe unga. "Ular buzib tashlanadi. Bu yerlardan birortasini topsam bir mahol." Don 39-chi raqamli eshikni ko'zdan kechirayotib, uning ilmoqlariga yaqindagina qo'l tekkanini payqadi. Eshik dastagidan ushlab uni buradi. Kutilmaganda eshik sassiz ochilgancha ichkariga yo'naldi. U fonar yog'dusini ichkariga ham yo'naltirdi. Fonari tor yo'lakni, o'ng tomondagi eshikni va zinapoyani yoritdi. "Shu yerda turing," dedi u Giuseppega. "Ichkariga kiraman, hushyor turing." "Xo'p, senyor," dedi Giuseppe. Don yo'lak bo'ylab ichkariga borarkan, bir lahza to'xtab, chang bosgan pol plitalariga razm soldi. "Oyoq izlari bor. Kamida bir jufti ayollar poyabzalining izlari." U ehtiyotkorlik bilan o'ng tomondagi eshikka qarab yurdi. Eshik qattiq g'ichirlagan tovush bilan ochildi. Don fonarini bo'sh yotgan xona bo'ylab aylantirdi. Uni chang, o'rgimchak to'ri va qo'lansa, dim havo kutib oldi. Bahaybat o'rgimchak chang bosgan pol bo'ylab o'rmalab, chirgan pol taxtalari orasidagi teshikka kirib ketdi. Don eshikni yopib, zinani ko'zdan kechirdi. Panjaralarning aksariyati sinib tushgan, zinalar eski va chirib ketgan bo'lsa-da, lekin changda qolgan oyoq izlari yaqindagina bu yerdan kamida ikki kishi yuqorilaganini aytib turardi. Ustig'ustak, usti ko'chgan devorlarga tikilgancha zinadan ko'tarilayotgan paytda Giuseppe uni xavotir bilan kuzatib turardi. "Ehtiyot bo'ling, senyor," g'oldiradi u. "Oyoq ostingiz xavfli." Don unga jimlik ishorasini beradigan qo'l silkidi va ikkinchi qavatga ko'tarildi. Qarshisida ikki eshik turardi. U to'xtab quloq soldi. Hech narsa eshitilmagandan so'ng tovush chiqarmasdan birinchi eshikka yaqinlashdi va tutqichni ohista burab ehtiyotkorlik bilan eshikni ochdi. Xona ichidan kutilmaganda eshitilgan tovush uni qotirib qo'ydi. Noxush hidli zulmat ichidan avval qog'ozning shitirlashi, so'ng ohista taq etgan ovoz aniq eshitildi. Don fonarni o'chirib eshikdan chiqdi. U quloq osgancha jimgina kutarkan yurak urishi tezlashdi. Yana qog'ozlar shitirlashi. So'ng u o'rmalashlar tovushini eshitdi va yuzini burishtirdi. "Kalamushlar," o'yladi u. Bu kabi joylar kalamushlarga to'la bo'ladi. U bir turtishda eshikni ochib yuborib, fonar yog'dusini ichkariga yo'naltirdi. Yirtqich suv kalamushi pitirlagancha xona bo'ylab yugurar, devorga sakrab, gursillab yana yerga qularkan, so'ng Donning fonari yoritmagan zulmatga o'zini urdi. Ammo bu Donning e'tiborini deyarli tortmadi. U fonarni xona markazi tomon tutdi. Qalin chang bosgan polda ko'ylagining oldi qonga belangan Luisa Piatti yotardi. Oyoqlari uzun, tukli o'rgimchak boyagina kalamush shitirlagan qog'oz uyumi ustidan o'rmalab chiqdi. Semiz va ko'ngilni osiradigan darajada xunuk bu hasharot pol bo'ylab sekin harakatlanib, fonarning nuri tushgan maydondan o'zini soyaga olish ko'rinardi. Donning peshonasidan sovuq ter chiqib ketdi. Qamarla olmay qoldi. U fonarini qizning murdasi tomon tutib turardi. U qizga tikilarkan, uning o'ng qo'lidagi g'alati belgini ko'rib, oldinga siljidi. Qizning o'ng qo'li orqasida go'yoki kimdir yondirilgan sigaretlarni bosgan kabi mayda kuyish izlarining ko'pligini ko'rib, Donning dam ichiga tushib ketdi. Kutilmaganda qattiq g'azablanib oldinga yurdi. Uning yonidan jigarrang mo'ynali maxluq kalamush xonadan chiqish uchun yugurib o'tib ketganda Don seskanib ketdi. Don qizning tanasi tomon egilib, yonog'iga ohista qo'l uzatdi.
tanasi hali sovumagandi. Uning o'lganiga yarim soatdan oshmaganini angladi. Demak, don hushidan ketganda haligi ikki erkak qizni qo'lga olishgan. Ko'cha bo'ylab yugurayotganda oq shlyapali uni tutib olgan bo'lsa kerak. Donning nigohi tosh qotdi. Ular ma'lumot berishi uchun qizning tanasiga sigaret bosishgan. U Trigord yashiringan joyni bilardi. Donga bu yerga kelishini ham qiz aytgan edi. Demak, qizning o'zi ham shu yerda bo'lgan va o'ldirilganligi gapirishga majburlanganidan darak berib turardi. Don qaddini rostladi va ro'molchasini chiqarib yuzini artdi. U ikkalasi Trigordni topishdimikan, o'yladi u. Don tezda xonadan chiqib eshikni yopdi va keyingi eshik tomon yo'naldi. U tutqichni buradi va eshikni ichkari surdi. Fonar yog' do'sini xona bo'ylab aylantirarkan, Trigord berkingan joy shu ekanligini taxmin qildi. Devor yonida ustiga ikkita qattiq adyol tashlangan yig'ma kravat turardi. Qadoqlash qutisi stol vazifasida, kichik quti esa stol o'rnida ishlatilgan. Stol vazifasini bajargan qadoqlash qutisi ustidagi yarim yongan sham bo'lsa, vino shishasiga yopishib qolgandi. Xonada hech kim yo'q. Don shamni qo'liga olib, uni yoqdi. Atrofni kuzatdi. Kravat yonida oziq-ovqat konservalari, uzum, bir shisha vino va yopgan non solingan uzun savat turardi. Pechenye qutisiga o'nlab sigaret qoldiqlari solingan bo'lib, Don ulardan birini qo'liga olarkan, ularning ingliz navli ekanini angladi. Burchakda esa ichidagi narsalar changli polda yoyilib yotgan charm jomadon yotardi. Don o'sha tomonga yurdi. Jomadonning yon tomonida JT tamg'asini ko'rib, uni hayajon qoplab olgandek bo'ldi. Polda yana bir nechta ro'molcha, ichki kiyimlar, soch tarog'i, tish cho'tkasi va soqol olish to'plami yotardi. Don cho'kkalab o'tirgancha ularni u yoq-bu yog'ini aylantirib ko'rdi, lekin hech qanday belgi topa olmadi. Shubhasiz kimdir bularni oldinroq tintib ko'rgan. Kerakli narsa yoki qog'ozlar bo'lgan taqdirda ham allaqachon olib ketilgan. Don qaddini tikladi va yana bir bor xona bo'ylab aylanasiga ko'z yugurtirdi. Nega Trigord aynan shunaqa ko'ngilni ozdiradigan hidli, iflos joyga berkindi ekan? Luiza Piatti kim bo'lgan? Joni bilan to'laydigan darajada Trigordga qanday aloqasi bo'lgan? Endi Trigord qayerda bo'lishi mumkin? Don g'azablangancha barmoqlarining uchi bilan sochlarini siladi. Bu yerda savollar juda ko'p, javoblar esa ehtimol umuman yo'q. U yerda yotgan turli buyumlarni qaytarib jomadonga soldi va uni yopib o'rnidan turdi. U politsiya jomadonni bu yerdan topishini xohlamasdi. Agar ular Trigordga tegishli jomadonni bu yerdan topsalar, osongina Luisani ham u o'ldirgan degan xulosaga kelishadi. U o'ldirishi mumkinmi? Don miyasiga kelgan fikrdan qotib qoldi. Qizning o'ldirilishida oq shlyapali va semiz kishining aloqadorligi borasida birorta ham dalil yo'q. U ham yuqoridagi xulosa haqida o'yladi. Aytaylik, Luisa bu yerga kelgan va Trigord uni u boshini chayqadi. Yo'q, Trigord qizning o'limi bilan bog'liq hech narsa qilmaganiga u amin edi. Senior, Giuseppe'ning shivirlashi zina bo'ylab sizib keldi. Uning ovozida ogohlantiruvchi va shoshilish alomatini sezgan Don jomadonni qo'liga olib tezkorlik bilan eshikdan chiqdi. Nima gap? Politsiya kelyapti. Giuseppe'ning ovozi hayajonli titradi. Ular allaqachon ko'prikda, ogohlantirdi u. Don vaziyatni tezda anglab yetdi. Uyda ayol kishining murdasi bor va u hozirgina o'ldirilgan. Albatta, undan gumonsirashadi. Bu yerda nima qilayotganini tushuntirib berishiga to'g'ri keladi. Uning izohi esa ovoza bo'lib ketadi. U ham yetmagandek hibsga olinishi ham mumkin. Eshikni yopib mahkamlang, dedi u keskin va jomadonni ko'tardida iloji boricha tezlik bilan zinadan pastga tushdi va zimiston yo'lakdagi Giuseppe'ning oldiga keldi. Ular 4 kishi, senior, shivirladi Giuseppe. Ko'cha eshigi qattiq taqilladi. Men bilan yuring, g'uldiradi Don va yo'lak bo'ylab ovoz chiqarmasdan uringancha yurib borib orqa xonaning eshigini ochdi-da ichkariga kirdi. Ichkari xonaga kirgach deraza yoniga borib uni tepaga ko'tardi va boshini chiqarib ko'rdi. U zulmat ichra pastga qaradi. Loyqa suv deraza sathidan bir necha futgina pastroqda edi. Yog'och parchalanayotgani kabi eshitilayotgan zo'raki tovushlar politsiyaning eshikni buzmoqchi ekanligiga ishora qilardi. Suzishni eplaysizmi, Joyi? So'radi u oyog'ini deraza tokchalariga chiqararkan. Ha, senior. Yaxshi suzuvchi bo'lsangiz bo'lgani, dedi Don. Menda jomadon bor. Meni tortib chiqarishingizga to'g'ri keladi. Qani ketdik. U sirg'alib suvga tushdi va jomadonni quchoqlagancha o'girilib oldi. Giuseppe ham uning ortidan tushdi. Don qo'lini cho'zib, Giuseppe'ning ko'ylagidan ushlab oldi.
Meni bu yerdan olib keting, dedi Don. Tezroq. Giuseppe uzun va kuchli qo'l harakatlari bilan zulmat uzra suzib borar. Don esa uning ko'ylagidan ushlab olgan edi. Ular uydan uzoqlashgach, Giuseppe qirg'oq tomon yo'l oldi. Don suv yuzasida turgancha Giuseppe suvdan chiqib oldi va keyin egilib qirg'oqqa chiqishga urinayotgan Dondan jomadonni oldi. Maza qildingiz deb umid qilaman, dedi Don jilmayib. Undan suv tomchilab oyoq ostini ko'lmak qilayotgandi. Giuseppe ham shu ahvolda. Don undan jomadonni oldi. Endi uyga boraylik. Bugungi tur uchun yetarlisiga ega bo'ldik. Ular qorong'u ko'chaning chalkash yo'llari bo'ylab sas chiqarmasdan tez yurib borar edilar. Grand Canal ustidan olib o'tuvchi Akademiya ko'prigini kesib o'tayotgan paytlarida San Marco soati 3 ga bong urayotgan edi. Bu paytda qirg'oqning ushbu olis nuqtasida inson zoti uchramas va hech kim ularni Palazzo della Toletta tomon tezlik bilan yurib ketayotganini ko'rmasdi ham. Yoritilgan mavziga yetganlarida Don to'xtadi. "Uyingizga boring", dedi u Giuseppega. "Ertaga oldimga keling, yordamingiz uchun rahmat." "Maza qildim", dedi Giuseppe oddigina qilib. "Menga yordamingiz kerak bo'ladigan yana bir masala bor", davom etdi Don. "O'zini Luiza Piatti deb ataydigan qiz haqida biror ma'lumotni qo'lga kiritsangiz, menga xabar qiling. Men uning qayerda yashashi va do'stlari haqida bilishim kerak." "U Rossining shisha do'konida ishlaydi. Kimdan so'rayotganingizga e'tiborli bo'ling. Politsiya ham u bilan qiziqyapti." "Xo'p, senyor, ertagacha siz uchun biror nimani aniqlayman", dedi Giuseppe. "Xayrli tun, Joey. Yana bir bor rahmat", dedi Don. U zalga kirgach, ulkan kursilardan biriga o'tirgan Cherini ko'rdi. U mudroq holatda bo'lib, pushti oq yuzida norozilik alomatlari namoyon edi. Don eshikni yopishi bilan Cheri ko'zlarini ochib, gap boshladi. "Janob Miklim", intikib ketdi u. "Shalabo bo'lib ketibsiz." "Shunday", dedi Don xushchaqchaqlik bilan. "Bunaqa vaqtda nega yotog'ingizda emassiz? Sizni kutayotgandim, sir", degancha o'rnidan turdi Cheri. "Biror qorxol yuz berdimi?" "Hech gap yo'q, shunchaki suzgim kelgandi." "Borib uxlang. Sizga kiyim keltiraman, xol kiyimlaringizni almashtirib oling", dedi Cheri sovuqqina qilib. "Borib uxlang, ularni vannada qoldiraman. Xayrli tun, Cheri", dedi Don va tomchi izlar qoldirgancha yuqoriga ko'tarildi. U xonasiga kirib eshikni yopdi. Ovigan jomadonni chetroqqa surib, so'ng vannaga o'tdi. Xol kiyimlarini yechib, dush qabul qilgach, tungi kiyimini kiyib yotoqqa kirdi. Kravat burchagiga o'tirib, sigaret tutgancha polga termilib o'tirdi. U og'riq berib turgan jag'ini silarkan, bu oqshom bo'lib o'tgan hodisalarni sarhisob qilardi. Unchalik omadli harakatlar bo'lmadi, o'yladi u, qoshlarini chimirgancha. Juda ko'p ishlar sodir bo'ldi-yu, lekin bu shaharga kelgunimcha Triggerni topish ehtimolidan qancha yiroqda bo'lgan bo'lsam, hozir ham o'shanday. Lekin hech bo'lmaganda uning Venetsiyadagi qarorgohini, juda bo'lmaganda yaqingacha yashirinib yurgan joyini aniqladim-ku. U hali ham shu atrofdamikin? Tirik qolganmikin o'zi? Ana bu ikkalasi Triggerni tutib olib, qizni o'ldirishgani kabi uni ham gumdon qilishgan bo'lsa-chi? Politsiya u yerga qanday borib qoldi? Agar meni o'sha uyda qo'lga olishganida juda rasvoish bo'lardida. Balki bu ham g'oyaning bir qismidir. Uchinchi kuzatuvchi ham bo'lib, meni o'sha uyga yo'l olganimni ko'rib, politsiyaga xabar qilgan bo'lsa-chi? Don bosh chayqab qo'ydi. "Biroz uxlab olishim kerak", dedi u o'ziga o'zi sigaretini o'chirarkan. O'zini qravatga tashladi. "Ayni paytda bo'sh qog'ozga termilib o'tirganga o'xshayman. Bashorti kalavaga yetaklaydigan hech qanday yo'l ham ko'rinmayapti. Giuseppe qiz haqida biror nimani aniqlasa, ishning davomi uchun yaxshi g'oya o'ylardim." U ko'zlarini yumdi. Ammo uyqu hali ham osonlikcha kelmasdi. Uning xayollarini Luiza Piatining qiynoqqa solingan tanasi ta'qib qilardi. Nihoyat uning ko'zlari aylandi. Tushida esa o'ldirilgan qizni emas, balki sohib jamol Maria Natskan ko'rdi. James Hedley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asari. 5-chi bo'lim. Parijdan sado. Ertasiga ertalab soat 11 dan o'tsa hamki, Don shoshilinch yozishmalar, uning Venetsiyaga kelgani haqida eshitganlardan bo'layotgan qo'ng'iroqlar va ularning takliflarini rad etish uchun har xil bahonalar to'qishdan bo'shamayotgan edi. U oxirgi qo'ng'iroq egasi bilan suhbatni qisqa qilib, go'shakni qo'ydi va Cherryga boshqa chaqiruvlarni qabul qilmaslikni tayinladi. "Ushbu safarim davomida ijtimoiy tadbirlarga vaqtim bo'lmaydi", dedi u. "Agar yana bezovta qilishsa, ularga qizamiqqa chalinganimni ayting yoki boshqa biror bahona o'ylab toping.
Jerri unga xavotir aralash qaradi. Kechirasiz, uncha tushunolmadim, ser. Muhim ishim bor, dedi Don sabr bilan. Ayni kunlarda hech kimga hamroh bo'la olmayman. Ser, agar noto'g'ri tushunmayotgan bo'lsam, dedi Jerri o'zining yuksak salobatli gavdasini rostlab. Bu yerga shunchaki ko'ngil yozish uchun kelmagansiz. Don Jerrining ziyofatlari va kechki ovqatlar uyushtirilishini qanchalik intiqlik bilan kutayotganini bilardi. Va uning ayblovchi ko'zlaridan qochishni xohlayotgandek o'zini gunohkor his qildi. Bu muhim ish, dedi u. Xatlar uyumini chiqindi qog'ozlar shilagiga tashlarkan. Men sirli tarzda yo'qolgan bir kishini topishim kerak. Bu hayot va mamot masalasi, Jerri. Uzr, lekin bu muhim vazifalarimdan biri. Tushundim, sir, dedi Jerri sovuqqina. Adashmasam, bu ish Londonni tark etishimizdan oldin tashrif buyurgan yosh xonim bilan bog'liq shekilli. To'g'ri. Va nihoyat, dedi Don. Ko'chada ishlarim bor. Endi Jerri dam oling. Siz ta'tildasiz. Galereyalarga borib rasmlarni tomosha qiling. Lagunada eshkak eshing. Ko'nglingiz tusaganini qiling. Maroqli hordiq tilayman. Jerri nafasini tiklashga ulgurmasdan Don shoshilgancha tashqariga yo'naldi va saroyni tark etib, suv yoqalab tezkor qadamlar bilan gondola bekati tomon yo'l oldi. Don Giuseppe'ning shu vaqtgacha biror nima topganiga umid bog'lagandi. Lekin stansiyaga yetganda uning qorasi ham ko'rinmasdi. Quyoshda toblanib yotgan bir gondolachi Giuseppe'ni hali ko'rmaganini aytdi. Hali erta, deb o'yladi Don. Nima qilish haqida bosh qotirgancha. Ko'mkik suvga termilish uchun qirg'oq chetiga yaqinlasharkan. Janob Miklemmi dingiz? Yosh oyimchaning ovozi eshitildi. Don qayrilib, Mariya Natskaga tegishli tim qora, chaqnoq ko'zlarining o'ziga tikilib turganini ko'rdi. U o'zining oq ko'k ko'ylagi va katta rasmli shlyapasida juda maftunkor ko'rinarkan deb xayolidan o'tkazdi Don.